Hozirda biz toshbaqalarni qobiqlarsiz tasavvur qila olmaymiz. Qobiqning asosiy vazifasi yirtqichlardan himoya qilish. Qobiqda shuningdek suv tagida uzoqroq qolishga imkon beruvchi magneziyum va potassium kabi moddalar ham bo'ladi. Qobiq toshbaqa bilan birga o'sadi. Shuning uchun hech qachon katta yoki kichik bo'lib qolmaydi. Lekin bu qobiqqa zarar yetsa, toshbaqaga ham zarar yetishini anglatadi. Hozirda olimlarning kashf qilishlaricha, bundan 220 million yil avval toshbaqalar qobiqsiz yashagan ekanlar. Buning dalilini Chinda topishdi. Ko'rishimiz mumkinki, bu kattagina jonzot edi. Ko'rinishi toshbaqaga o'xshagan. Shakli dumaloq. Biz bu toshbaqa bo'lsa kerak deb o'yladik. Lekin ishonchimiz komil emasdi. Biz uni tekshirishni boshladik. G'aroyib katta-katta qabrg'alari bor edi. Lekin qobig'i yo'q edi. Xullas, bu juda g'aroyib jonzot bo'lgan. Toshbaqalarning qobig'i qachon paydo bo'lgani noma'lum. Ammo olimlarga ko'ra, bu savolga javob topish yo'lida ilgari siljiganlar.